Güleycan, nima qilyapsiz? Men choy damlayapman. Qanaqa choy? Mengami? Opamga mana hozir choy damlayapman, chunki opam choysiz turolmaydilar, o'shaning uchun opamga qora choy, o'zimga ko'k choy damlayapman. Yur, manzarani ko'ramiz. Guli, bu yerda 22-chi etajdamiz. Hozir manzarani ko'rsatamiz sizlarga. Ana. Mana qilib ichamiz. Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar, qalaysizlar? Mana Guli bilanmiz. Hozir o'rtoqlar 22-chi etajdamiz. Hozir sekin manzarani ko'rsatmoqchiman, lekin qo'rqaman. Guli esa birinchi chiq. Qani Guli xonim? Hayırlı kesin.